Assalomu alaykum, she'rsevar do'stlarim, hurmatli birodarlarim. Sizlarga o'qib beradigan she'rimiz "Ro'mollilar chiroyli". Gul badanni toza pok saqlashga aqli yetganlar. Keng kavir ko'ylak kiygan ro'mollilar chiroyli. O'zin gap so'zdan tiygan ro'mollilar chiroyli. Gul badanni toza pok saqlashga aqli yetgan, yoshmi, 100 yoshga kirgan ro'mollilar chiroyli. Musulmonlik odobin, maqomi hurmatini Qur'onni o'qib bilgan ro'mollilar chiroyli. Tanasin ko'z ko'zlamay, yomon ko'zdan saqlanib, doim o'ranib yurgan ro'mollilar chiroyli. Ochiq sochiqlik uyat, tuzalmas dard keltirar. Salomat kulib turgan ro'mollilar chiroyli. Musulmon er obro'yi ayolning kiyinishi. Begini dildan suygan ro'mollilar chiroyli. Malika ro'mollilar xulqi uchun duo bergin. Olloh sevgisin bilgan ro'mollilar chiroyli. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Olloh sevgisin bilgan ro'mollilar chiroyli.